Assalamu alaikum dizler. Sizler bilen mi oğlumcan? Siz oğlumcan töreniş kanalını tanışa kılıyatız. Kanalını hoş geldiniz. Bugün sizler bilen insan psikolojisi hakkında görüşürüz. Yani insanlarla kan grubu yakara birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü kan grupları yakara karakterlerini de oluşmuş mümkün. Bu tecrübeden ötkansızlık. Yani bunda kaç aylık doğru çıkışı? Bir 70-80 faizli doğru çıkadı, o da olmasa. Bu vektörden vektör geçin çünkü yazılıyor, nesneler yok ki, aytılar, dinler, bilimler. Bu, özünün sıfatını topken, tecrübeden ötken yani. Ben onu da boşayayım. Birinci kan grubu insanlar, birinci kan grubudaki insanlar, lider. İnsanlar bo'ladi, iloji bor shunday liderlikka harakat qiladigan, birinchilikka harakat qiladigan insonlar bo'ladi. Ular iloji boricha nima ish qilishidan qat'iy nazar bir komandaga ishga bo'ladimi yoki guruhga birinchi qiladimi, hammadan birinchi bo'lishga harakat qiladi. O'sha ulardan ko'ra ajralib turishga harakatchanligi bilan agar turadi, o'shansiga harakat qiladi. Unga muhim o'sha birinchi bo'lish. Keyin u birinchi guruhdagi insonlar bir narsa unga yoqadi. Masalan, kiyim, telefon bo'lishi mumkin, soat bo'lishi mumkin, masalan, mashina. O'shansiga yoqdimi, o'shansiga tashlab qo'yish xohlamaydi. Masalan, bitta institutga o'qiydi yoki maktabga o'qiydi, bitta ruchka. Bitta ruchka o'shani iloji bo'lsa shu tugatib, yana o'shanaqa ruchka olishga harakat qiladiki, almashtirishni yoqtirmaydi. Bitta o'ziga qulay narsa bo'lsa bo'ldi. O'sha bilan o'shanga yopishib oladi deydimi, o'shanaqa bo'ladi. Inson har xillik rang-baranglikdan ko'ra bir xillik yoqadi ularga. Yana nima? Ular aktiv, hayotda aktiv. Keyin biron bir ishda chin yurakdan xohlab turadi. Xohlab turib o'zi kutish kerak. Kutishni xohlamaydi. Ishdan ko'ra o'sha kimdir qilishini kutib o'tirishdan ko'ra o'zini o'zi bajarishni afzal deb biladi. Yana nima? Keyin ular judayam hissiyotlarga boy. Sovuqqon emas. O'shanaqa insonlar bo'ladi. So'ng ayollarga qiz bolalar bo'lsa shu birinchi guruhi ko'p narsaga qiziqadi, har xil narsalarni sinab ko'rishga harakat qiladi, tavakkalchilikni yaxshi ko'radi. Erkaklar ham shu jur'atli insonlar bo'ladi. Ikkinchi qon guruhidagi insonlar hayotda o'zini misol ko'rsatishga unchalik harakat qilmaydi. Lekin misol nima ish qilishidan nima bilan shug'ullanishdan tashqari nima ish bilan shug'ullanishidan qat'iy nazar o'sha ishini sifatiga e'tibor qiladi. Bir guruh bilan komanda bilan ishlagan taqdirda ham bir joyda ishlagan taqdirda ham u birinchi bo'lish unga muhim emas. Muhim o'sha eng orqada qolsa ham yo'q, o'rtada yurish unga afzalroq birinchi bo'lishdan ko'ra. O'zini ko'rsatishni xohlamaydi. Ichidagi sirini uncha-munchaga birovga bildirmaydi. Eng yaqin insonlariga ham bildirishni xohlamaydi. Ichida kechinmalari, hissiyotlarini birovga aytishni xohlamaydi. Misol, qiyinda uni ichidagini bilib olish. Ular ham hissiyotlarga boy. Uni ham bildirishni xohlamaydi. Uni misol, siz o'zi shunaqasan deb aytsangiz, ha deyishi mumkin, lekin o'zi men shunaqaman deb aytmaydi. Aytishni xohlamaydi.
xo'sh qilib ichidagi siri bo'ladimi? Keyin qizlar ayollar bo'ladigan bo'lsa erga to'r qiladi. Gapga kiradigan deydimi, shunaqa bo'ladiku. Shu la. Endi uchinchi qon guruhidagi insonlarga keladigan bo'lsak, ular umuman boshqacha, ular ikkiga o'xshamaydi. Ular aktiv, ular ham aktiv bo'ladi. Ular bir xillikni yomon ko'radi. İkinci qon guruhidagi insonlar o'sha xuddi birinchi qon guruhidagi insonlarga o'xshab bir narsaga intilib, kiyimmi, mashinami, ish quroli bo'lishi mumkin, nima bo'lsa ham bitta narsa yoqdimi o'ziga qulayini ko'radi. Qolganlarning fikridan ko'ra o'ziga qulay bo'lgan narsa ma'qulroq. Ikkinchi qon guruhida unaqa emas, buni teskarisi. Buni bir xilligini yoqtirmaydi. Masalan, qizlar deylik, sumka oddiy sumka taqib, bir xil sumkani har doim ishlatishni xohlamaydi. Tezroq almashtirish kerak, erkak kishi bo'lsin. Erkak moshina, bitta moshinani qo'yib, 3-4 yilda haydashni xohlamaydi. Yoqmaydi. Iloji bo'lsa almashtirish yoki uyda uy jihozlarini bir joydan bir joyga ko'chirib, yangilab turishni xohlaydi. Ular ham aktiv bo'ladi. Ular ajralib turadigan joyi shu sayohatlarni yaxshi ko'radi. Endi hammada emas, lekin boylikka qiziqish ularda yuqoriroq boylikka qiziqish hissi. Harakat ham o'shanga yaxshi bo'ladi. To'rtinchi qon guruhi insonlar ular romantikka yaqinroq, ko'proq yumshoq, oqko'ngil, mehribon bo'ladi. Yana bir bo'lishi mumkin. Uni unchalik sinab ko'rolmaganman, o'qiganman, lekin o'shani sinab ko'rolmaganman. Muloqot bo'ladi, ba'zi tajriba bo'lishi kerak narsa. Men bekordim, havodan aytsam yo'q, bu narsalar ko'proq tajribadan o'tgan muloqotlardan. Uch-to'rt besh yillik tajriba desam adashmayman. O'sha bir o'qib qolganim, qayerdan internetdan o'qiganman. Keyin kim bilan gaplashsam, ayol bo'lar, qiz bo'lar, erkak bo'lar, faqir, yaqinlar, hammaga ozgina suhbatlashasiz, o'zi bilinadi. Shuni birdan bir olsa bo'ladi, xarakteriga qarab qon guruhini bilish mumkin. Qon guruhini bilaman, xarakter haqida boshlang'ich qancha bunday tushunchaga ega bo'ladi. Sinab ko'ring. Xudo xohlasa o'xshaydi. Masalan, o'zimdan kelib chiqib aytadigan bo'lsam, kim bilan muloqot qilsam, bizga yangi tanish. Hali uni tanimayman, endi yangi tanishdim. Ish bilan bo'lishi mumkin. Kimlardir hammaga g'alati tuyuladi degan savol. Qon guruhi haqida so'rayman. Qon guruhi nechchi deyman? Shuman desa, shuni birinchi u haqda ma'lumot yig'iladi. U unga nimalar yo'qishi, xarakteridan kelib chiqib aytsa bo'ladi. Lekin aytishi mumkin, insonga u xarakteri, ichki xarakteri bo'ladi. Bu qon guruhi aytganlar. Lekin tarbiyaga gap ko'p. Masalan, ikkinchi qon guruhi deylik, ayol kishi bo'lsin, uylanmoqchi. Itoatkor bo'lar ekan deb gaplashib ko'rasiz bo'ladi. To'g'ri keldi, lekin
tarbiya boshqacha berilgan bo'lsa, u xarakter ham shunday bo'lmasa kerak. Ammo gap xarakter nima deydi? Tarbiyada gap ko'p. Ota-ona bergan tarbiya o'sha insonni hayot yo'lida juda ham muhim. Video yoqqan bo'lsa xursandman. Tashrifda ko'rishaylik, omon bo'ling. Xayr.